Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz doimiy kuzatuvchilar. Bugun Toshkent shahri Bektemir tumanidamiz. Ushbu joyda juda ham arzon, eng arzon uchastkani sizga taqdim etamiz. Namuna ko'chasi 77A uy. Mana ko'chamiz ko'rishingiz mumkin. Kanalizatsiya, svet, gaz, hamma narsa bor. Uyimizda 4-7 sotik yer maydoni ega. Shundan 5ta xona, bitta oshxona, bitta podval xonalari bor. Albatta videoni ko'ring va o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Ishoninglar, uy juda ham arzon. Uy egalari nomerini qoldiramiz, to'g'ridan to'g'ri uy egalariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyni narxini videoni oxirida aytaman. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizda mana shunaqa uzun darvozaxona bor do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin, uy mutlaqo yangi. Bu yerda bemalol 7 ta 8 ta mashina sig'adigan joyimiz bor. Uzun darvozaxona qilingan. Bu uyga ishoning, 3 xonali kvartira Toshkent shahri ichida sotib olish mumkin, lekin sizlarga juda ham arzon va chiroyli bir qavatdan iborat bo'lgan uyimizni taqdim etaman. Mana bu fasad qismi. Tashqaridagi hojatxonamiz. Bu yerda orqada joy qoldirilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, bu tashqaridagi hojatxona. Xonalar tartibiga keladigan bo'lsak, burchakda oshxona, yonida zal, bu yerda ikkita spalniya, bu yerda ikkita spalniyamiz bor. Oshxonaning tagida bitta kattagina podval qismi bor. Xonalarni ko'rsatib o'taman. Prixoshka. Bu yerda bitta bolalar xonasi. Xohlasangiz opalar uchun mo'ljallasak ham bo'ladi. Opsiya ikkita xonaga bitta sanuzel qilingan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham bitta bolalar xonasi. Uyimizda yorug' ko'rib tursa, uyda orqasida joy tashlanganiga bemalol yorug'i yetarlicha kiradi. Mana bu xol qismi ko'rishingiz mumkin. Chap qo'lda yana bitta spalniyamiz bor, mana abovlari ham hammasi yangi. Qopollargacha mutlaqo yangi uyimiz. Yo'q, uzun zal. Zalimiz ham natijada patologiya qilingan, chiroyli qilib. Bu yerda opsiya sanuzel. Bu yerda yana bitta spalniyamiz bor. Xonalar kichkina emas, bemalol. Kengida qilingan. Chiroyli bunaqa panjaralar qilib qo'yilgan ekan. Endi oxirgi xonamiz bu oshxona bo'ladi. Oshxonamizda bu yerda podval qismi. Bu kontrol katol. Ko'rsatib o'tdim. Podvalimiz ham 6 tur. 24 kvadratlik xonamiz. Demak, do'stlar, agar uyni narxi haqiqatan arzon bo'lsa, like bosib, kommentariyada fikringizni qoldirasiz. Bu uyimizni yer maydoni 4-7 sotik, 5ta xonasi bor. Joylashgan manzili Toshkent shahri Bektemir tumani, namuna 77A uy, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri uy egalaridan bo'lgani uchun sizlarga manzillarni tushuntirib o'tyapmiz. Ushbu uyimizni bahosi 139.900 dollar. Bemalol uy egalariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qiling.